Opa, xudo xohlasa, bir ustaning bir duosini olib qol. Bo'ldi, bo'ldi. Eng shermada, xudo xohlasa, tornimiz Oddiy holati bu. Tornimizni hozirgi holati yana, xudo xohlasa, remontdan keyin donimiz. 5 yil bo'lgan o'xshaydi. Ko'p ham bo'lgan. Bellari churibdilar. Voy, ko'p bo'lgan bunga chalmadilar, hozir haji bo'lgan ular. Shundan beri uzattirib qo'yali. Beri borganda kelganda o'zlarimiz chalamiz deb. Mezon. Shuni bir niyat etib olib qaytdim, eshon bolalar olib boramiz, o'zlari sizdan bir duo olib qoladi dedim-da, Muzaffar. Esa omad uka ishlaring. Yaxshi. O'zingiz bir chalib. Muhammad. Yo'q, sen eling mazor. Ustoz xursand bo'lsalar bo'ldi. Yo'q, xudo xohlasa, borib topshirib duolasini olamiz, xudo xohlasa. Yo'q. Baza borda, основной. Ham uni Usta şu artık. Yani bular endi bir eshon avlodidan, eshon buvalarda u Xo'shnud eshon hozir shu tor yasaydi, o'g'li Muzaffar. Shunga ham aytdim, bir ustani bir duosini olgan yaxshi bo'ladi deb aytsak edim. Eshon buva o'zini ko'nglidan keldida. Muzaffar endi Muhammad Aziz shagird dedi. Bolasına aytdi, bir so'm pul oluvchi bo'lma dedi. Shermat ustani tor ekan dedi. Halis. Bu yerda sizni bo'lgan kuningiz ertangisi Abdullah bilan televideniyada syomkamiz bor edi, Azam bilan Assalom Xorazm, ha. Abdullah ikkimizni taklif etdilar. Shunda olib chiqdim buni. Abdullah hozir sen ham tarab chiqdingmi dedi. Havam aytdim, ustani olib chiqdik dedim. Shu aytdi, shu Xo'shud eshon bilan o'g'li Muzaffarga bir duo qilasiz, buni qo'yamiz, fotiha berib bering. Eshon buvanglarga. Ustalar, yani ishlagan ustalar. Xurshidbek ya. Muzaffar. Muzaffar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. Xudoyim, shu Alloh taolo egam eshon buvani shu tora xizmat etgan, O'g'li Muzaffar. Polni uzatgan, remont qilgan hammasına bir ham sana shaxsan katta uzoq umr tilaymiz va Allohdan ne umid niyatlar bo'lsa, shularga erishgan quvondik. Sen ham meni o'rtada yursan va shu nima deydi, bir vaqtlar bir ortiq bilan bir yurt aylanib palanka surib yuruverding, baribir shu noming hali o'zing saqlab yuribsan, yo'qolmag'ay bundan ham ortqay va endi даже o'zing ashula aytib yuribsan, to'ylarda hamma kerak voysan jo'ra ish qilib, Alloh taolodan ne istasang, shu Xudoyim getirgay, bergay, shu eshon bolalarimizga shu natijalarga yetishgay Xudoyim. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, bizlarni YouTube kanalidan kuzatuvchi doimiy muxlislar, sog'misizlar, salomatmisizlar? Bugungi chiqishimizni sababchisi mana shu tor bo'ladi edi. Eski torini hozir aytamiz kimnikini. Muhammad ham tashrif buyurgan ekan yine Bag'atdan, Artiq ustozni doirachisi. Yine quvondik akam, yine Shermat Fayzullayevni yanında ko'p yillar Qaldirg'ach ansamblida ishlaganlar. Yaqinda ustoz san'atkor Shermat Fayzullayevni uyine yaxshi kun, ya'ni tavallud ayyomina borganda Muhammad ham keyin bu tarni chalib ko'rib, bir remont talab bo'lgan ekan. Keyin during, ustoz Shermat aka, shuni sizga remontlatib beramiz, chiroylatib deb bizlarni olib kelgan o'g'lim Muzaffar chiroyli qilib buni yana leskalarni boyladi. Bu pardalarni qoplab bir komplekt simni qo'ydi. Shuni chiroyli qilib remont qildi yana qo'ldan kelganicha. Shu. Ya ustoz xabari yo'q ha buni be. Yo'q, men aytdim, Shermat aka dedim. Bu torni dedim, deb qo'ysak bo'lmaydi dedim. Endi torni tozalab turish kerak, ta'mirlab turish kerak, aytdim, buni ota bolalarga bir olib boraman, bir duo berasiz aytdim, eshon bolaga dedim. Oltin olma duo deydi. Ular Endi dedim, o'zini eshonlar avlodimdan dedim, bir duo qilasiz dedim. Men shuni dedim, sizga olib kelib beraman keyin dedim. Aynan o'zini haqiqiy 10 kurs shogirdi. Masalan, ben artık hakeme köyünü bulganman, Kuandık ham, Şermet hamam, hazır gündem, ijtimoiy ta'minot hamma joyda Shermat hamam shu xalqqa ta'lim qilib, eski zapislarni hammasini ko'rsatib turgan inson Kuandık ham bo'ladi. Shuni men bir sal irimchiroqman bu. Har kasb egasini o'zini qidirib. Shuni aytib Kuandık ham bilan borishim kerak. Hozir endi bu xudo xohlasa, hurmatli kuzatuvchi do'stlar, Endi endi bu Shermat Fayzullayevga olib borib beramizda, Shermat Fayzullayev uyida bo'lib turgan xonadondagi olsin, shu yerda biz sizlarga duo qilgandan joylashtiramiz. Sizlarga shuni taqdim qilamiz. Keyin shu tarda man Shermat ham uyida 14 shu chislamizda tavallud ayyomida aprel kuni shu tarda ashula aytdi, sodlam doira chaldi. Keyin shuni joylashtirib boramiz. Ava. Hakikaten Hüsnü bu tar köp yıllar ustazın elinde bülbül sereyen tar. Köp yine bu Kanada'dan varıp geldi bu tar, bu tara Amerika kısalarına varıp geldi, Belarusya mi, barmağan yerler, Yugoslavya, Rumınya. O'zi ham bir 100 yildan ortiq bo'lgan u Ha, tor. bu ustaz şu hakları Baku'da aldırıp, ben ustaz soran vakti Baku'da aldırdım dep şunu bir kepli bu tırada, lekin tüm seyre bine köpkine insanların toylarında, yaxşı günlerinde hizmet kılıp Xizmat qilgan. geldi. Muhammed derdi, ben hem bir aytıyordum, usta bunu bir nima kılalı dep. Remontlar. Lekin usta aytishki, tar gitse bir xili olaman ben yanımdan. Dep şu vakti razı olma. Lekin Muhammed yo'la salib alıptı. Rahmet. Endi ajab emas, ko'rib bir xursand bo'lsalar. Ava. Oltin olma duo ol deydi. Shuni yoshina bizlar ham kerak. Ya'ni umrlari uzoq bo'lsin shu Shermat ustozni. Bizlar ham shu ustozlardek ulug' bo'lib yurishlik. Sizlar ham Allohga katta rahmat, Katta yana rahmat. ko'pgina buyuk insonlarning torlarini chiroyli qilib, avvalgidan ham xushro'y bir chiroyli qilib. Otajon akami Ha. rahmatli, unikini ham 2-3 yilda o'zlarimizni Komiljon akanikini ham remontlab beryapmiz. Artık akam ben şurada Bobur ko'raman akamkini ko'raman. Bobur akamkini Duolarini olib, ko'p Chunki siz yeringizdan chiqqandan keyin boshqacha sayraydi bu. Voy, shuning uchun biz ham Keyin vaqt avgari vaqtday bo'lib yotiradi. O'zingiz bir chalib ha? Muhammad ha? Yo'q, siz sen elingman sol. Ustoz xursand bo'lsalar bo'ldi. Yo'q, xudo xohlasa borib topshirib duolasi olamiz xudo xohlasa. Mana. Zo'r. Baza borda Aslanboy. Ham kalitxona deymiz, galopkada aynan. Bu Ravshan Matyakubovdan odam. Uniki ham eski. Va ham shu Durduva akadan olgan ekan. Va ham shu 100 yildan oshiq bo'lganda endi buni yasagan insonlar rahmatli bo'lib ketgan Ozarbayjon ustalar. Bir xil ekanda, stili bu yasalish. Ochig'i. O'shada bilan ko'rsatamiz. Azerbaycanlılar bunu kelle deydi, bunu gol deydi, bunu çanak deydi Azerbaycan ustalar. Bize kelle, deste, galopka deymiz da bize. Her yerinde bir özünü. Yani teberrükünde köp insanlara xonadonda xizmat qilgan. Ustanın bu tanrı şey hafiflerden götürerek nereye varsa şu izinde indi yaşattılar. Yapraklarını soralım. Bakka kestim izinde. Hadi, Yapraklardan sonra ben ustazın köp popülerli bu koşularla biri şu ya ustazın. Ya. Молодец. Muzaffar, katta rahmat uka, sog' yurgaysan, qo'li ko'zing dard ko'rmasin. Eshon buva, avvalambor shundoq deymiz, shu hamisha hurmatdasizlar. Alloh taolo ziyod qilsin, topganlaringizga barakat bersin, shu ustozlar siylab tursinlar. Dastlaringizga barakat, qo'li Ustoz ko'zing dard xursand ko'rmasin. bo'lsa bo'ldi bizlarga. Shermat ayna xudo qarasa yana tarix poya tayyorlanib turibdi, xudo qarasa urgida ketaveramiz. Hali bu yerda o'rtoqlar yana bir qiziqli voqealar bor. Kuzatib tursangizlar, bu videoni davomida shu mashhur qiziqchi Zakir Achildi yo'qlar bor-ku. Hozir shular ham qo'shilib ketadi bu videoga. Bu yerda yana bir ochilmaydigan gaplar bor hali. Shermat ham Samarqandli. Ava, Shermat ham u Zakirjonning dadalari bilan yaxshi qalin o'rtoq bo'lgan ekan. Ha. O'zi ham uyni to'ylarni ham hammasi o'tkazgan ekan. Hattoki shu o'zini qo'lini halollagan musulmonchiligimizda shu Sunnat to'yida sunnat to'yini ham Shermat ham o'zi ishtirokida bo'lgan ekan. Zakir Achildi yo'qmi? Xatna deymi? Ha. Sunnat to'yimda Ishtar. ishtarda borib, Ustozda borib, ustoz Ajabimiz Zakir ağamız ham mendan tar olib qo'yibdi. Shu yuringlarni o'zi ham eshitishi mumkin hali. Aytadi hali bunda turibdi ya. O'zi aytdi. Yaqinda keldi bu haberi, gruppa keldi, shunda Muhammadjon O'ldirmaydi. Hali bir kadr. Bir vaqtim bormi? Bir kadr. Ne aytashi qo'shib borasan. Hozir shunda bir ishonch bo'ladida endi odamlar. Endi. Ben Assalomu alaykum hurmatli xorazmliklar, Xorazm san'ati muxlislari. Assalomu alaykum ustoz Shermat aka, Shermat aka Fayzullayev mani sunnat to'yimdan mani dadamni eslaysizmi Shermat aka? Zo'raqul aka, Alloh rahmat sog'lik bersin. Hozir mana shogirdlarim bilan gaplashib, eslashib turibmiz. Omon bo'ling, sog' bo'ling, farzandlarni, nabiralarni baxtiga, shogirdlarni baxtiga, san'atkor xalqimiz baxtiga sog' omon bo'ling. Farzandlarni, nabiralarni ardog'ida bo'ling, shogirdlarni ardog'ida bo'ling. Ustoz, sizni yaxshi ko'ramiz, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Shunda bu Zakir Achildi yo'qmi? Sunnat to'yimda To'yda xizmat qilaman. Shuning uchun men ham o'zim irmatdim lan, indamay o'tirib. Tabarrukdan. Tabarrukdan. Ganja ham aytadi qaynonasi. Sana ben 5 ketdim Muhammed dedi. Dejan chiqqan, ha? Ha, ustam Abdulla Tillayev ham kelib so'radi, bermay sana beraman. O'zi как раз televideniyaga bordi Abdulla bilan. Nega? Bizlar bizim madaniyat xodimlari kuni. Syomka. Bayram kuni ha. Syomkaga borishda mana tog'dan chiqsam Abdullaga aytoldim. Tarab chiqdim dedi. Ama boshqa gap bor dedim. Keyin u ham keldi. Hali Abdulla Tillayev ham shu yerda o'tirib chaldi. Keyin Eshon buvani o'zim do'stim O'zbekiston xalq artisti, Tojikiston xalq hofizi Og'abek Sabirovni ukasi Anvar Sabirov yasalgan torlarni Olib ketdi. shu olib ketishdan bir ko'rib qoldik, chaldikdan hali ular ham joylashtiramiz, sizlar kuzatib turaymi. Videoni yaxshi yaxshi joylardan shu Shermat Fayzullaevni uyida bo'lgan xonadonida bo'lgan shu tavallud ayyomlarida shu yerda xizmatlarimizni sizlarga joylashtirib boramiz. Salomat bo'ling. Shunda endi hozir ustacha kichkina bir duo qilaman sizga. Keyin ustani o'zimdan haqiqiy duoni nima Xudo qilaman. xohlasa. Ayting. Bo'lmasa o'g'lim, Xudoyim mana shu xonadon to'yxona bo'lsin. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Sizning uzatgan tollar ko'pgina yurtlarda chalib, odamlarni yaxshi kunlarda, to'ylarda xizmat qilib turibdi. Yana ustani taolam shunday bir ajoyib qilib berdingiz. Xudoyim ustam 100 yoshlarga giray, Xudoyim shu yaxshi kunlarida borib, yana bir Xudoyim shu birga o'tirish Alloh nasib etsin. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Bolalaringiz ham qo'li dard ko'rmasin. Xudoyim kasbingizdan barakat toping. Xudo xohlasa. Va rahmat. Salomat bo'lasizlar do'stlar. Rahmat aka. Sog' bo'lasizlar. Rahmat, hamma salomat bo'linglar.